Nechi pul deysiz? Menga qancha ko'p bersangiz. Xo'p, o'sha ko'p deganga qancha misol? 30 mingdan bor. Qarang, boya ham shuncha odam guvoh, bir Nexia xuddi siznikida endi taxlangan edi. Bu ham полный краска. Komilizm degan qishloq mandan keyingi qishloq. Man Shilvi qishlog'iga turaman-da. Komilizm qishlog'i mandan keyingi qishloq. O'sha yerda mashinani oldim, yolg'on gapirmayman. Lekin 5 millionga oldim, 500 ming qo'yib sotdim. Ochiq yuring. Lekin mashina juda tiniq turuvdi. Полный краска, lekin ideal turuvdi. Buning aka motor коробка nimasi. Xuddi o'shanda 15 millionga taxlab chiqqan ekan. U ham sizdagi aytdi, qarab turib berdi. U 15 million xarajat qilgan ekan. Ha, почти ikkovlaringiz ham bir xil guring qilyapsizlar, o'shanga aytaman. Necha pul qilib berasiz buni? Uni ichiga salgina o'tgan ekan ham tomon. Uni ichiga o'tgan joyi yo'q edi. Generalni chiqar. Qarang, sizga ham bir narx aytaman, xuddi mana bu Spark egasiga ham bir narx aytganda, chiqib ketdim. Bitta guring, nomard guring so'ramayman. Mardni guringini so'rayman. To'g'ri kelsa bersangiz olaman, mayda chuydasiz 500 ming so'm qo'yib sotaman mashina ustiga. To'g'ri kelsa 24 millionga bering, olaman. Boyagi 25 millionga olganim rost guring ichiga o'tmagan edi ular. Shu yoqqa hamma ko'rib turibdi, ko'rildida. 24 million bo'lsa bering aka, 24,5 millionga sotib qo'yaman. Endi shunda men 2 mingga 30 ming dollar berdim. Ha, yaxshi-da. Kam so'ramadim, aka, zo'r so'radim, sizni bergisi kelyapti. Yo'q, beraman, buni men nima xudo bilmayman. Shunday aka. Xarakteri zo'r, muomala zo'r, gap yo'q. Qovushasiz, hamma gapga tortyapsiz. Nima buni savdosini bermayapsiz? Beramiz aka, aytyapman-ku. Ya. Mayli, 1-2 so'm 30 ga aytganim. Ya, qarang. Oladigan bo'lsa. Qarang. Misol mana dangal kuni 25 dan nima o'tib bera olasiz irmay bo'lsa. Shuni haqiga gaplashaylik. 25 ga qo'shib so'rang. Yo'q, aka. 28 bering. Yo'q, ey, aka. Ey. Tortib ketmang, unday tortib ketmang. Ha, nima deysiz? Bo'lmasa ayting aka. Man мужик cha so'rayapman, 25 dan nima o'tib bera olasiz mana? O'tayotgan narsa shunday shunchaki ayting. Mana mardga marta tursa, O'tmayman aka, mayli, bo'ldi, mayli. Akmal aka, mayli, qo'shishga imkoni yo'qmi? Yo'q. Tin o'tish yo'q, mayli. 25 ta o'zinglar berasiz, ko'rsin, baribir oldim ki. Baraka, baraka. Ol tepasi. Baribir oldim 25 ga aka. Baraka top. Joni sog' bo'lsin. Bering. Arziydi aka bo'ladi. Обзор ni aytib o'tib ketaman. Nexia 2 Donus 1.6 люкс konditsioner, motor, ходовой коробка sini aka 1000 dollar bilan taxlab chiqqan ekanlar. Yolg'on gapirayotgan aka o'xshatmadim. Muammosi yo'q. Hech narsasi. Skordan tashlasa, nima bo'lsa, ikkita faqat olgan nakanishni qo'yish kerak. Oldida ikkita nakanishni qo'yish kerak bo'ldi. Ishi yaxshi shu bilan. Bo'ldi aka. 25 million olindi. Kim olsa 25 million 500 ming so'm, 500 ming so'm qo'yib sotaman. Olaman degan, bilaman degan dehqon bo'lsa ko'rsin. 1.6 Nexia 2 люкс konditsioner 2009 100 talik metani bor, yurgani qancha? 5 kirga yaqin. 5 kunlikka yaqin.